Ey hojam, sizga bo'lgan sevgim to'lib toshgan bu yuragimda sizga atalgan muhim so'zlarim bor. Bugun shu so'zlarni tilimga ko'chirishimga ijozat bering. Nikohdagi qabul qildim degan so'zingizga ishondim. O'zimni bag'ishladim degan va'dani berib, qo'lingizdan tutgan bir ojizaman. Endi meni ota-onam, aka-ukamu opa-singlim ham sizsiz. Meni yolg'iz qoldirmang hojam. Ba'zan uy yumushlari-yu farzandlarga chalg'ib, ularning yig'isi-yu kulgisi, parvarishiyu tarbiyasidan orta olmay, hojam parvarishini unutsam, buni beparvolik emas, onalikka yengilish deb qabul qiling. Ba'zida sizni rashk qilib, noo'rin so'zlar bilan ko'nglingizni ranjitsam, ayolligimga borib, hissiyotga berilsam, buni behuda so'zlar deb emas, ojizaning muhabbati deb qabul qiling. Sizdan kutadigan mehrimu e'tiborimni, meni yaxshi ko'rmaysiz deb arazlashimni, doim o'zgarib turadigan kayfiyatimni injiqlik deb emas, ayollik fitrati deb qabul qiling. Bu ojiz aqlim bilan teran fikrlaringiz mag'izni chaqishga zakovatim yetmasa, ayollar tovuq miya degan haqoratni emas, ayollarning aqli va dini noqisdir degan hadisni yodga oling. Zero ayollar ojizligi va noqisligi bilan go'zaldir. Behuda rashkimni ham, noo'rin jahlimni ham, yosh boladek kulishimu sababsiz yig'lashimni, gohida o'zim ham tushuna olmaydigan fitratimni erkalik yoki injiqlik deb emas, qiyshiq qovurg'am deb qabul qiling. Alloh umringizni uzun, rizqingizni ulug' qilsin. Oilangiz uchun chekayotgan zahmatingiz, qilayotgan mehnatingizni Robbim qiyomat kuni foydangizga hujjat qilsin. Sizni jannat bilan siylasin deb haqqingizga duo qiluvchi qiyshiq qovurg'angiz.